Har kimsa qilsa yaxshi niyat, yarim davlat. Yanvar oyining boshida Real Parij brendi bilan bloger sifatida Parijga press turga kelishni niyat qilgandim. O'sha orzularim, maqsadlarim orasiga yozib qo'ygandim. Gap isboti bilan bo'lishi uchun, пожалуйста, sizga screenshot. Hozir rostdan ham o'shatdaman. Bu o'zi pozitivniy video bo'lishi kerak edi. Xudoda yaxshi niyatda, chiroyli havasda gap ko'p. Ko'pgina men yoqtirgan aktrisalar imенно shu brendni ambasadorlari, partnyorlari hisoblanadi. Men uchun bu brend bilan ishlash juda katta yutuq. Lekin bu shunchaki oddiy sayohat emas. Biz brend bilan yaqinroq tanishish uchun va albatta sizlarga qizlar auditoriyamizga brend haqida ko'proq ma'lumot berish uchun kelganmiz. Shuning uchun biz L'Oréal Parij laboratoriyasiga taklif etildi. Laboratoriyaga borishdan oldin biz ishlatadigan kosmetika, shampunlar, kremlar orqasida qanchalik katta mehnat, mashaqqat, tadqiqotlar turishini bilmagan ekanman. Juda ham katta jamoa doimiy ravishda innovatsiyalar yaratib, yangi formula ustida ishlab, bunga juda ham katta mablag' sarflashar ekan. Korga ham номер 1 beauty brend miri emas ekan. L'Oréal Parij trendlar va ayollarning ehtiyojlarini o'rganib, hamyonbop lekin samarali mahsulotlarni yaratadi. Biz eksklyuzivchikni ko'rdik, уже ishlatib ham ko'rdik. Sochda oq iz qoldirmaydigan volumizer, sochlarimizni og'irlashtirmaydigan shampun, konditsionerlar, glass skin effektini olish uchun serum, maskalar. Meni makiyajda eng yaxshi ko'rgan etapim tush. Yaqinda shunaqa bomba tush chiqadi, qizlar. Menda u birinchilardan bor. Har safar kosmetika ishlatganda orqasida qancha mehnat borligini his qilaman. Ведь мы этого достойны.